Nexia 3 ajoyib diskalari bilan. Xo'p, bu yerda benzin ekan shekilli, metan petani ko'rinmayapti. Aka, yili nechi ekan buni? Assalomu alaykum. 16. Yurgani qanaqa? 104 ming. 104 ming. Gaz pazi yo'qmidi buni? Yo'q, zapaska ham tushmagan. Zapaska ham tushmagan, gazi ham yo'q. 104 ming. 16. Kraskasi qatida aka? Kraskasi yo'q? 16 deyapsizmi? 16. 104 ming. Mexanika. Kraskasi ham toza deyishyapti. 16-yil. Menimcha zo'r variant. Nech pul aka? Assalomu alaykum. 8 ming? Nomeringizni yozsam bo'ladimi? Nechilik? 91. 91lik. 683 29 29. Nech pulga bermadingiz aka? Hali bo'lgan yo'q. Mashina o'zingiznikimi yo tirikchilikmi? Tirikchilik. Maylimi? O'tgan safar ham so'rovdi shekilli, a?